Qashqarlar makoni serialining 67-qismida kuchli dramatik sahna yuz beradi. Po'lat Alamdar qilichning qo'lidan pichoqni olib, uni Qoraxonlikka qarata uloqtiradi. Bu vaziyatda Qoraxonlik sovuqqonlik bilan qilichga qarab, bu pichoqni ikkinchi marta chiqarma deb ogohlantiradi. Oradan bir necha qism o'tadi, qilich o'sha pichoqni yana chiqaradi. Bu safar qilich Nizomiddin tomonidan o'ldiriladi. Va eng qiziq nuqta esa o'sha sahnada qilich Po'latga qarab kutmagandim. Bo'lmasa bu pichoqni yuragingga tiqqan bo'lardim deydi. Va qizig'i Nizomiddin ham aynan o'sha pichoqni qilichning yuragiga sanchib uni o'ldiradi. Menimcha aynan shu detal juda ham muhim ahamiyatga ega. Serial sujeti hayratlanarli darajada chuqur va aql bilan yuritilgan. Har bir detal, har bir harakat o'z joyida tomoshabinni o'yga toldiradigan darajada chuqur yozilgan. Buni ta'kidlab o'tish lozim. Xo'p, davom etamiz. Qashqarlar makoni serialining 59-qismining 1-soat 7-daqiqasida Lazziyo Po'lat Alamdarga yuzlanib, Xusrav og'a haqida quyidagi gapni aytadi. Og'a oldini ko'radi, faqat orqasini ko'rmasa o'ladi, deydi u. Bu so'zlardan roppa rosa serialda 7 daqiqa o'tib, aynan aytilganidek fojia yuz beradi. Xusrav og'a orqasidan qilich tomonidan o'ldiriladi. Keyingi sahnaga keladigan bo'lsak, Po'lat testera nejmini oldiga kelgan paytida testera nejmi bir kitob o'qiyotgan bo'ladi. Bu kitob Adolf Gitlerning Mein Kampf, ya'ni Mening urushim kitobi edi. Va undan keyin esa boshqa bir sahnada testera nejmi qo'llarini mana bu shaklda 3 ishorasini ko'rsatadi. Bu ishorani faqat nemislargina ishlatadilar, ya'ni germaniyaliklargina qo'llaydilar. Shu sababli bu sahnalardan kelib chiqadiki, testera nejmi katta ehtimol bilan fashist yoki bo'lmasa fashistlarning muxlisi, ya'ni Adolf Gitlerning muxlisi hisoblanganligi ma'lum bo'ladi. Do'stlar, eng hayajonli va yana sirli sahnalar hali oldinda. Ayniqsa hammamizni qiziqtirgan qalam sahnasi, ya'ni qalam sindirish sahnasidagi sirlar va o'z navbatida Chaqirni o'limidagi ma'lum kichik detallar va sirlar va azonni teskari aytilishligi va jenri musiqasi rostdan ham islom tariqasidan olinganligi va uning sabablari haqida fikr yuritamiz keyingi daqiqalarda. Shu sababli bu videoni oxirigacha tomosha qiling. Qashqarlar makoni ilk qismida Ali, ya'ni Po'lat Alamdar Arslan Akbeyga qarab, Elif o'lim qayg'usiga chida olmaydi, o'lim azobidan o'ladi deydi. Shunda Arslan Akbey 20-asrda o'lim alami 1 yilga cho'zilardi. Hozir 21-asr. deydi. Bu so'zlar aslida mashhur turk shoiri Nozim Hikmatning she'ridan olingan edi. Va qiziq nuqta, 36-qismga yetganimizda esa Po'lat va Elif birga ovqatlanayotganini ko'ramiz. Va shu paytda Alining o'limidan aniq 1 yil o'tgan bo'ladi. Aynan shu sahna Arslan Akbeyning so'zlarini tasdiqlovchi chuqur ramziy ma'no sifatida suratga olingan. Bundan tashqari, serialda ko'rinadigan kemalar, xususan Nasibim bir kabi nomlar ostida aks ettirilgan voqealar aslida haqiqiy hayotdagi voqealarga asoslangan. 1993-yilda Turkiyada bir kema ataylab suvga botirilgan va kemaning nomi Qismatim 1 bo'ladi. Bu haqiqatan ham Turkiyada yuz bergan. Aynan shu voqea serialda aks ettirilgan. Qiziq tomoni shundaki, serial yaratuvchilari botirilgan shu kemani Qismatim 1 emas, balki Nasibim 1 deb atashgan. Va hattoki bu jihatlar Turkiya milliy razvedkasigacha yetib borgan va Turkiya razvedkasi serialchilarni ogohlantirilgan, sababi bunday ma'lumotlar ommaga olib chiqishligi yaxshi emasligini serialchilarga ta'kidlab o'tishgan. Eng zo'r sahna esa qalam sahnasi shubhasiz. 43-qismda Baronni Chaqirning qalamini sindirar ekan ko'ramiz. Bu qalam oddiy, boshqa qalamlardan farq qilmaydigan oddiy qalamdon ichida joylashgan va sindirish oson bo'lgan va sindirsangiz ham hech xafa bo'lmaydigan qalam bo'ladi.
va bu qalam aynan chaqirniki edi. 52-qismda esa baronni testeri nejmini qalamini sindirarkan ko'ramiz. Qalamlar turadigan joydan emas, balki kostyumining ichidan qalamni oladi. Ya'ni qalam ancha chiroyli va qiymatli bo'ladi. Bu detal bilan baron o'z ichidan bo'lganni o'limga hukm qilganiga guvoh bo'lamiz. Va 55-qismida esa navbat Po'latning qalamini sindirishga keladi. Po'latning qalami esa ustida baronning rasmi tushirilgan jurnalning ichki qismida bo'ladi. Po'latning qalami nejmi va chaqirnikiga qaraganda ancha qiymatli va mustahkamroq ko'rinmoqda edi. Shu paytda Qoraxonlikning qo'lidagi qalam Arslan Akbey o'lgani tufayli qo'lidan tushib ketadi va u qalamni esa aynan Po'latni o'zi unga qaytarib beradi. Bundan keyin esa Qoraxonlik bu qalamni baronning rasmi tushirilgan jurnalning ustiga qo'yadi. Bu bilan kelajakda baron Po'lat bo'lishi xabari berilgan bo'ladi. Serialdagi oldindan nima bo'lishligi to'g'risidagi ishoralarni va ko'plab qismlarda ko'rishimiz mumkin. Va shuni tan olishimiz kerak, haqiqatdan ham serial mayda-mayda detallargacha ishlangan noyob seriallardan. Va serialda eng kuchli qahramonlar odatda pastdan, ya'ni pastki burchakdan tasvirga olinadi. Zaifroq qahramonlar esa biroz yuqoriroq qismdan ko'rsatiladi. Misol uchun Arslan Akbey doimiy tarzda pastdan tasvirga olingan va o'z navbatida baron Qoraxonlik ham doimiy pastdan tasvirga olinadi. Ammo Po'lat bilan Arslan Akbey o'rtada janjal yuzaga kelganda birinchi marta Arslan Akbeyning kuchi suslashganini ko'ramiz va shu paytda ana shu tasvir yuqori burchakdan tasvirga olingan. Baron o'lgan paytda esa uni eng yuqori qismdan chorasiz va zaif holatda ko'ramiz. Aslida Qoraxonlik hech qachon yuqoridan tasvirga olinmagan. Faqatgina aynan uning nihoyasi yetgan o'lim sahnasida yuqoridan tasvirga olingan. Va bu serialda qilichni doimo qop-qora kiyimda bo'lganini ko'ramiz. To'g'ri, galstuklar o'zgarib turadi, lekin kostyum o'sha qop-qora rangda. Bu ham qilich rolining o'ziga qancha e'tibor berilganligi dalolati. Farabiy maktabining asoschilaridan biri sifatida shuni aytamanki, O'zbekiston hududidagi barcha o'quvchilar endi Farabiy maktabida o'qish imkoniyatiga ega. Sababi bizda shu yil avgust oyidan Farabiy maktabi yotoqxonasi faoliyat yuritishni boshlaydi. Toshkent viloyatining Gazalkin shahrida joylashgan maktabimiz barcha uchun ochiq. O'zim maktab tizimi va maktabdagi jarayonlar va darsliklar, o'z navbatida tarix, arab tili fanidan o'tiladigan darslarda asosiy ishtirokchi sifatida faol qatnashaman. Maktabimiz haqida ozgina ma'lumot beradigan bo'lsam, ingliz tili va matematika yo'nalishida ixtisoslashgan maktabimiz 2 yillik faoliyati davomida ko'plab ijobiy natijalarga erishdi. 8-sinfdan boshlab ko'plab o'quvchilarimiz IELTS 6-7 oralig'iga teng bo'lgan sifir ingliz tili sertifikatiga ega bo'lishdi. Bolalarda kitobxonlik ko'nikmasi sezilarli darajada rivojlandi va ko'plab asarlarni yil oxirigacha tamomlashdi. Ingliz tili, matematika va arab tilidan o'z maktab darsliklarimiz mavjud bo'lib, ta'lim jarayoni aniq reja asosida olib boriladi. 9-sinfdan boshlab esa o'quvchilarimiz o'z qiziqishlari va tanlagan yo'nalishlariga qarab ixtisoslashtirilgan holda ta'lim olishni davom ettiradilar. Maqsadimiz asosan faqatgina bilimli insonlar emas, balki tarbiyali bo'lishdan tashqari dunyo qarashi keng bo'lgan, keng fikrla oladigan, robot bo'lmagan, mustaqil fikrla oladigan, eng asosiysi esa vatanim deb yashaydigan farzandlarni yetishtirishni maqsad qilganmiz. Shu sababli biz faqatgina bilimga emas, balki tarbiya va dunyo qarashga ham chuqur e'tibor beramiz. Uzoqda yashovchi o'quvchilar uchun qulay va xavfsiz yotoqxona xizmati yo'lga qo'ymoqdamiz. Har bir bola o'zini uyda his qilishi uchun barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Tog' havosida joylashgan yagona maktablardan biri charchoq va allergiya haqida gap so'z bo'lishi mumkin emas. 24/7 nazorat ostida bo'ladi. Xullas kalom, farzandingizni o'qishidan yoki tarbiyasidan qoniqmayapsizmi? Bo'lmasa bizga olib keling. Balki biz aynan sizni farzandingizni kashf qilishimiz mumkin. Narxlar bilan tanishishingiz uchun Farabiy maktabini mana bu Telegram sahifalariga yozishingiz yoki bo'lmasa mana bu telefon raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin.
Endi mavzuga qaytadigan bo'lsak. Sulaymon Chaqir serial davomida 2 marta ozdan oz, ko'pdan ko'p ketadi degan iborani aytadi. Ozga oz, ko'pga ko'p. U bu gapni birinchi marta aytganda hali kichik mafiyalardan edi va kazinoga uyushtirilgan reydda qo'lidan va oyog'idan yaralanadi. Ammo Chaqir bu iborani ikkinchi marta aytganida, ya'ni ozdan oz, ko'pdan ko'p ketadi degan so'zni ikkinchi marta aytganida u allaqachon Istanbul nazoratchisi bo'lib ulgurgan edi. Bu safar esa Xolid tomonidan 5 ta o'q bilan o'ldiriladi. Haqiqatdan ham ozdan oz, ko'pdan ko'p ketganini ko'rish mumkin bu jarayonda ham. Chaqir bilan Po'lat ruletka stoli yonida dardlashib o'tirgan paytda Chaqir otgan tosh ruletkada qizil 32 raqamiga tushadi. Yakunda esa aynan o'sha kazinoda 32 kishi halok bo'ladi. Bu 32 raqamiga tushganligi belgisi va kazino qon daryosiga aylanadi. Bu aynan ruletkadagi qizil rangni ifodasi edi. 45-qismda esa Po'latga Xolid Chaqirni o'ldirganini aytarkan, Uni otayotganimda hatto ko'zlarimni ham yummadim. deydi. Shundan keyin esa Po'latning o'zi ham Xolidni o'ldirgan paytda ko'zlarini umuman pirpiratmaydi. Qashqirlar makonidagi tarix bilan aloqali yana bir muhim nuqta, Usmoniylar imperiyasida sulton nomi qo'llashadi podshohlarga ismini oldidan. Misol uchun, ismi Sulaymon bo'ladigan bo'lsa, Sulton Sulaymon deyishadi. Ismi Salim bo'lsa, Sulton Salim. Va bu turkiy bobolarimizda ham qo'llangan. Usmoniylarda malika va qirolichalarga ham qo'llaniladi, faqat sulton ismi ularning ismlaridan keyin qo'llashadi. Misol uchun, Xurram Sulton. Ya'ni Sulton Xurram emasda Xurram Sulton deb qo'llashgan yoki Ko'sem Sulton kabilar. Ya'ni ayol kishiga sulton nomi ismidan keyin qo'llashadi. Va aynan Qashqirlar makonida ham Xusrav og'a baron Qoraxonliga nisbatan Qoraxonli sulton deb qo'llagan. Bu ham uning obro'sini tushirish maqsadida, uni davri tugaganligini bildirish uchun Xusrav og'a bu so'zni ishlatgan. Bu ham serialchilar tomonidan nihoyatda e'tiborga olingan muhim bir jihat. Keyingi sahna esa Po'lat Alamdarni Suriyaga yuborilgan holatda bir ovoz keladi, ya'ni bir ovoz jaranglaydi. Aslida bu ovozni teskari qilib aytilganda azon ovozi bo'ladi. Ya'ni azon ovozini qo'yilgan, faqat azon teskari holatda aytiladi. Buni albatta juda ham ko'p sabablari bor, lekin muhim sabablardan biri bu azonni teskari aytishdan maqsad nima desangiz, arab o'lkalaridagi hozirgi jarayonlarni islomga zid tushganligini serialchilar ko'rsatmoqchi bo'lganlar. Va o'z navbatida Jendera musiqasi ham, serialda qo'llangan mana bu Jendera musiqasi ham aynan islom tariqatidan, ya'ni islom tasavvufidan olinganligi ma'lum, buni hech kim inkor qilmaydi. Endi sizlar haqli savol berishingiz mumkin, bunchalik ko'p islomiy tushunchalar qo'yilgan serialda nima uchun desangiz, sababi esa ssenaristlardan biri Rajish Ashmas. Rajish Ashmas kim deydigan bo'lsanglar, Po'lat Alamdar rolidagi Nejati Shashmasning akasi hisoblanadi. Uni Kurdlar vadisi ismini, nomini qo'ygan inson sifatida ko'rishadi va o'z navbatida ssenaristlarning eng kattalaridan biri hisoblanadi. Va aynan Shashmaslar oilasi tariqat, islom tariqatiga mansublar. Ya'ni ularning otalari, aynan Po'lat Alamdarning otalari aynan Qodiriy tariqatiga, islom tariqatiga mansub. Hozirgi kunda ham aynan Po'lat Alamdar rolidagi Nejati Shashmas ham tariqat yo'liga kirib ketgan. U aslida savol berishingiz mumkin, haqiqatan ham bu tariqat o'zi nima, islom tariqatini demoqdasan desangiz, haqli savol berasiz. Tariqat degani arabchada yo'l degan ma'noni bildiradi. Nima yo'l desangiz, Allohga yetishish yo'li. Allohga yetishish yo'li. Avliyolik, Allohning do'stiga aylanish, avliyo bo'lish uchun har bir inson o'z yo'liga ega. Misol uchun Yassaviy chiqadi, Yassaviy tariqati bor. Men Allohga topdim, Allohga yetishdim, Allohning do'stiga aylandim. Qanday qilib desangiz, sababi men bu dunyodan voz kechdim.
butun dunyodan voz kechib, uzlat qildim, to hayotda hammadan ayro yashadim va shu bilan Allohni topdim. Allohga ma'lum bir zikrlar orqali Allohni topdim va avliyoga aylandim. Buni hamma qo'llashi mumkin deyiladi. Va bu Yassaviy tariqati, Yassaviy yo'li, Yassaviyni Allohga yetish yo'li sifatida gavdalantiriladi. Va yana o'z navbatda mashhur tariqat vakillarimizdan yana biri Naqshbandiy tariqati. Naqshbandiy nima deb chiqadi? Ha, men ham Allohni topdim, Allohga yetishdim va faqatgina dunyodan uzilib emas, dunyoning ichida Allohni topdim. Qanday qilib desanglar, dilbayoru dasbakori, ya'ni qo'lim mehnatda edi, lekin qalbim Alloh bilan. To'liq dunyo ishlarini qildim, lekin qalbim Allohda edi va shu orqali Allohni topdim deydi. Va bu tariqat. Va albatta bizni hududlar va bizni otalarimiz haqiqatan ham juda ham ko'plab avliyolar va tariqat egalari chiqqan va shu sababli ham dunyodagi hozir birinchi raqamli tariqatga mansublar Naqshbandiy tariqatiga mansub hisoblanishadi. Ya'ni juda ko'p musulmonlar aynan Naqshbandiyni yo'lini tutishgan. Mana shunday tariqat vakillaridan yana biri bo'lgan Qodiriy vakillariga aynan mana shu Qashqarlar makonidagi serial egalari, serial ssenaristlari tariqat vakili hisoblanadi va shu sababli mana shu kinoda, mana shu serialda yozayotgan paytida islom tariqatiga oid ko'plab nuqtalarni serialga biriktirishgan, serialga qo'shishgan. Va ba'zi yana bir nuqtalar bor va bu haqida keyingi videolarda keyin gaplashishimiz mumkin. Xo'p, davom etamiz. Samuel Vanuni esa bizga yana bir sahnada shu gapni aytadi. Neft bizga eng ko'pi bilan yana 20 yil kerak bo'ladi degan edi. Bu sahna ham haqiqatan ham hayratlanarli darajadagi sahna, sababi roppa rosa hozir ko'rib turamizki, shunday bir davr keldiki, bu so'zlar 20 yil, 15 yil oldin aytilgan so'zlar va hozir ko'rib turibmizki, haqiqatan ham neftni qadri, qiymati tushib ketmoqda va ko'plab mutaxassislarning fikri bo'yicha 3-4 yildan keyin neft o'z mavqeini butunlay yo'qotadi deb fikr bildirmoqda va hozirgi elektr mashinalar ham buni dalolati. Ya'ni filmda, serialda mana shunga o'xshagan xabarlar, bashoratlar ham, taxminlar ham ko'plab uchratishimiz mumkin. Va o'z navbatida Qashqarlar makoni serialida Saddam Husayn va Iroq holatlari, Qoraxonlik va Saddam o'rtasidagi mojarolar ham aks etgan va buni biz bundan oldingi videoda, ya'ni Saddam Husayn haqida ishlagan videomizda bildirib o'tganmiz. Mana shu videoni ko'rishingiz mumkin. Albatta tavsiya qilib o'tamiz. Xo'p, Qashqarlar makonidagi detallar bugunchalik shulardan iborat edi. Mana shu video, mana shunday har bir detallar davom etsin, mana shunga o'xshash mavzu davom etsin deganlar izohlar qismida fikringizni qoldiringlar va o'z navbatda bu videoga like bosib, bizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang.